boshqa biron bir uchrashuv haqida bir o'y xayol bo'lmasa kerak. Faqat hammasi mana shu bellashuvga qaratilgan. Jamoalarni kutib olamiz. Hakamlar jamoasi, futbolchilar chiqib kelyapti yashil maydonga. Yuqori tezlikni namoyish etadigan bir-biriga munosib jamoalar maydonda to'p suradi. Murabbiylar, zaxira hakami Farrux Yanusupov bizga OKMK'nin joylashuvi taqdim etilyapti. 4-3-3 taktik sxemada o'ynaydi Qosimov. Lekin to'plar suratga tushib olishyapti. Navbahor futbolchilarining joylashuvi. Navbahorda 4-2-3-1. 4-4-2 qilib ko'rsatilyapti. Hattoki murabbiy bu yerda hujum ortida Jamshid Iskandarov. Hakam hushtak chaldi. O'yin boshlandi. Hakamlar tarkibi bilan tanishtirayotgandim. Zaxira hakamiga yetib kelgan. Biladi. Shior turibdi joyida. Iskandarov gol! Hisob ochildi. Jamshid gollar taxlab tashlayapti mana shunday tarzda. Butun mavsumda ajoyib ijro. Bunga chiqsa final ham yaqin-ku. Jarima maydonchasi atrofida Iskandarovni yiqitmaslik haqida murabbiylar himoyachilarga maslahat beraveradi. Oldin ham bergan. Mana bu goldan keyin endi bu ko'rsatmalari ortadi. Iskandarovdan super zarba, chiroyli gol. Darvozabon ulgurmadi. Komilov hujum to'pni Aqnazari yana bir uzatma Oybek Rustamov ichkariga uzatib berdi zarba gol! Barobar! Ruben Sanchez! Bu dostlar, bu o'yin keyingi o'sha raqibni hozir mana golni ko'raylik. Ichkariga qanday ajoyib uzatma amalga oshirib beryapti Oybek Rustamov. Mana qarang, ispancha hujumni ispaniyalik futbolchi ispancha yakunlayapti. Himoyachilar tashlanyapti, ulgurmayapti. Bu orada mana qarang. Ichkariga uzatmadan keyin rikoshet ham ro'y berdi. Himoyachi tashlandi o'yin. Navbahorimizdagi o'zgarishlar juda katta bo'lib ketdi va Hilolga qarshi uchrashuvdan keyin menimcha butun jamoada kayfiyat o'zgardi. Navbahordagi hozir Boaki gol urib hisobni o'zgartiryapti. Hakamga oldinga chiqib olyapti. Do'stlar, qarang. Qanday golni nishonlashga chopib borayotganlar. Mana shu kadr kutib olaveradi, siz ko'ring. Darvozabon ham boradi. O'tib ketishdi. Bilasmi? Qarang, gol esa juda chiroyli bo'ldi. Uzatma, oldinga, xato, himoyachidan parashut, Martin Boakidan. Ajoyib zarba. Ajoyib bitta harakat bilan to'pni darvozabonning ustidan oshirib tashladi. Martin Boaki va o'z nomini tabloga yozdirib qo'yapti. Legionerlar katta sahnaga chiqayotgan kecha Ruben Sanchez ketidan endi Boaki gol urdi. Bitta gol o'tkazgan. Rasmiy o'yinlarda qiyin bahslarda qutqargan futbolchi maydonga tushdi. Unga to'p yetkazib berilyapti. Toma Tapata zikri borishi mumkin. To'pni darvoza tomon tepib Iskandarov burchak zarbasiga mana pas ajoyib bo'ldi. Mana qarang qanday qochib ketyapti himoyachilardan. Toma Tapatadze zarba berdi. Zo'r yopdi yaqin burchak. 69-chi daqiqa. Q1. Golban. Yelka deb baholadi. Boltaboyevning yelkasiga to'p tegdi deb baholadi hakam. Endi bunday paytlarda yelkaga tekkan bo'lsa bahslash kerak emas. Markazda kutib, o'yin tempini buzib qo'ymagani ma'qul hakamni. Hozir esa qanotdan ichkariga pas va avtogol! Avtogol! Hisob tenglashdi. Akrom Komilov kutilmaganda o'z darvozasiga to'p kiritib qo'ydi. O'sha hujumni davom bo'ldi-yu. Lekin 3-chi, 4-chi, 5-chi pas edi vaziyatda. Oston pas berdi. Jamshid qanotga uzatdi. Yo'ldoshib ichkariga va Komilov eng og'iri o'z darvozasiga gol kiritib qo'yish futbolchi. O'zi xohlamagan tarzda Akrom Komilov to'pni darvozaga to'g'rilab qo'yyapti. O'zi xohlamagan. Chunki bosimda qoldi. Ortidan Doniyor Abdumanov olib kelyotgandi. Tizzasiga tegib to'p kirib ketyapti to'rga, qarang. Mana. Top 2-2.
20 daqiqa. Mana bu yerda. Qani sekinlashtirilgan kadr. Boltaboyevning qo'liga to'p tekkanmi-di yo'qmi-di? Hakam golni inobatga olib bo'ldi. Kubokni yutmoqchi. Va zaxiradan hozir safga qo'shildi mana 4-chi raqamda. Muhammad Anas Hasanov yuqoridan to'pni yetkazdi. To'p o'tib ketmaydi degan savol paydo bo'lyapti. Timur Xo'ja onindi. Kim Jamshid Iskandar? Yana imkoniyat Navbahorda Doniyor Abdumannov to'pni egalladi. Aldadi, kirib bordi Denisov. Zarba! To'p darvoza to'siniga tugib qaytdi. Ismoilovning zarbasi darvoza to'sinida keyin Chapakay İsmailov'ning o'ng oyoqda imzol tepadi. İsmailov Abrorning mana bu zarbasi juda kuchli chiqdi. Tarkiblarda o'zgarishlar qilish uchun variantlar juda ko'p. Asosiy vaqtda qolib ketgan o'zgarishlar ham bor hali. Kela tomonda. Yuqoridan to'p tashlandi va darvozabon oyoqlari bilan to'pni qaytarib oldi. Standart. Mana yana imkoniyat. Boya burchak zarbasidan keyin yuzaga kelgan xavfli vaziyatni ko'ring. Mana darvozabondan ham o'tib ketgandi. Sanjar Tursunov kirib ketayotgan to'pni qaytarib yuborgan. Mana shu joy nuqtasiga o'xshashroq bo'lishi mumkin agar cross amalga oshirilsa. Lekin James tep ham ko'radi. Tep ko'rdi. Voy! Tezroq shifokorlarni chaqirish kerak hozir. Ustunga urilgan futbolchini tezroq o'ziga keltirib olish kerak. Hech narsa qilmagan bo'lsin. Ko'rsatmasangiz ham mayli. Yo'ldoshovga hech narsa qilmagan bo'lsin. Darvozabon otildi, to'pni mushti bilan urdi qo'li bilan. Lekin futbolchini keyin o'sha paytda mana. Oh! Hech narsa qilmagan bo'lsin. Sportchi baribir oddiy odam bunaqa to'sin ko'rilsa, bilasizmi, nima bo'ladi? Bunaqa darvoza to's ustuni bilan salomlashishdan keyin o'yinni davom ettira olmasdi. U esa tayyor. Agar o'yinni uni ota-onasi yaqinlari ko'rayotgan bo'lsa, hozir uni yugurib chiqib kelishidan eng xursand bo'lgan insonlar ular bo'ldi. Oilasi hozir G'iyosov hal qilib ketdi. AKMKni zo'r hujumini chiroyli yakuniga yetkazish uchun harakat qilib mana bu zarbani tepib ko'rdi. Demak, kuzatamiz. Qosimov to'xtadi. Sanjar o'tib ketdi. Qosimov tepdi. Va qanday harakat bilan o'tkirib Yusupov to'pni qaytarib yuboryapti. Uzoq burchakdan keyin hakamga e'tiroz bildirishga kuch topdi. Oh. Ana Rahmonov bilan to'qnashuv. Botir Ali Ergashev to'p yonida. To'pni qaytaradi. Oston Urunov to'p yonida zarba, to'p qavoga ketdi. Do'stlar. Bu boshlanishi bor. Sanjar gol chiqa olmadi. Bir-biriga mos jamoalar. Ostonni xafa qilmadi. Navbahor ikkinchi urinishdan gol urdi Boltaboyev. Foda tepmoqchi yo'q. Xullas Yusupov chalg'ituvchi harakatlarni amalga oshirmoqda. Hakam ruxsat berdi. Barobar. Filip Ivanovich to'p yonida. Botir Ali Ergashev. Ivanovich gol urdi, Navbahor oldinga chiqib oldi. 1-2. Qarasdan turibdi. Diyarli. Rahmonov zarba, gol 2-2. Botir Yo'ldoshev. Top darvoza yo'q bu. Juda burchakka tepdi Doniyor. O'zi shart berildi. Va gol urdi oyog'ida Amir Jamol Qosimov. Jamshid Iskandarov qiyin pallada yana mas'uliyatni o'z bo'yniga oldi. Va gol urdi. Darvozabon bosdi. Qiling. Qanday hayajonli, qanday mas'uliyat bor uning yelkasida. G'iyosovni zarba, gol! Va OKMK qarshi finaliga yo'l oldi. Ajoyib o'yin do'stlar. Tur 3 seriyada OKMK yutyapti Navbahorni. Umumiy hisobda 6-5 hisobda jamoa g'alaba qozonmoqda. Hali Navbahorda ular mag'rur, o'sha bor e'tiborni chempionlik uchun qarataverish kerak endi. Qosimov bilan Babayan. Qosimov Babayanga minnatdorchilik bildirdi. Mana shu kadr kerak edi.
Mana qarang, jiddiy turib gaplashyapti. Ha, qoyil. Jamoalar o'rtasida bu uchrashuv buna insof. 2-2 hisobida o'zgartirilgan yetti penaltilar seriyasi